Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, aziz kuzatuvchilar. Bugun biz sizlar bilan birgalikda xudo xohlasa churrak qilamiz. Kimdir chakchak o'rniga ham chakchak ham deyiladi, paxlava ham deyadi kimdir. Biz lekin churrak deymiz, xuddi o'sha retseptda. Ishimizni bismillahirrohmanirrohim deb boshlab, qaysi masalliqlar ketishini birma-bir aytib o'taman. Unimiz kerak bo'ladi, mana unimiz erib tayyorlab oldik. Oliy navli un ishlatyapmiz. Birinchi navli un bo'lsa ham bo'laveradi, unaqa ziyon qilmaydi. Unimiz bu yerda 600-700 gram. Yetmasa yana qo'shamiz. Sal ko'proq qilmoqchimiz. Unimiz kerak bo'ladi. Svishni emaslar, o'rniga margarin ishlatsangiz ham bo'ladi. Bu yerda 150 gram ishlatamiz, 2 dona tuxum ishlatamiz, sut ishlatamiz. Sutimiz bu yerda 200 mg, 100 mg oddiy suv ham qo'shamiz. Uksuz kerak bo'ladi, 70%lik menda, 1 choy qoshiqda uksuz ishlatamiz bu xamir uchun. Endi siropimiz uchun hozir shakar kerak bo'ladi. Bu yerda 400 mg shakar, 1 dona limon kerak bo'ladi, limonni yarimini keragini ishlatamiz bu siropga. Ishimizni bismillahirrohmanirrohim deb xamir qilishdan boshlab olamiz. Xamirga birinchi bo'lib tuxum chaqib olamiz. İki dona tuxumimizni chaqib bir chimdim tuz ham qo'shamiz bunga. Buni yarim choy qoshiqda tuz solamiz. Sutimizni qo'shib olamiz. Katta choy qoshiqda bitta to'liq uksus qo'shamiz. Bir xil massaga kelguncha yaxshilab aralashtirib olamiz. Uksus qo'shishimizning sababi o'sha xamir qizildoq bo'lib, kumur-kumur bo'lib chiqishiga yordam beradi. Eritilgan sariyog'imizni ham quyib olamiz. Yaxshilab aralashtirib, o'rtacha yumshoqligida xamir qo'ya olamiz. Bu xamirimizni mana shunaqa yumshoqligida yaxshilab xamir qo'ya oldik. Endi buni tindirish uchun qo'yib qo'yamiz yarim soatga. Salavan paketga sol. Yarim soat tindirib qo'yamizda. Bu zuvalamizni hozir mana bitta katta zuvala bo'lsa ikkiga bo'lib olamiz keyin. Bo'lib olib yana bir 5-10 minut tindiramiz. Shakarimizni xamirimiz tayyor bo'lguncha endi siropimizni tayyorlab olamiz. Shakarimizni idishimizga sol. Bitta 450 gram shakar. Yoz 250 mg suv quyamiz. Oddiy suv. Va bunga limonimizni paraklab to'g'rab olamiz. Yarimta limon yetadi. Endi qaynatishga qo'yib, past olovda qaynatib, qo'zg'ab turamiz. Siropimiz mana qaynab chiqishni boshladi. Past olovda qaynatamiz va aralashtirib turamiz orada. Baland olovda shaqillatib qaynatamiz, past olovda qaynaydi. Aralashtirib qo'zg'ab turamiz. Siropimiz mana chiroyli bo'lib qaynayapti past olovda. Endi bunga damashni uydan asal solamiz 2 qoshiq. Azgina tushirib yuboramiz. 2 qoshiq sol olamiz. Yana
ham yaxshilab aralashtiramiz. Limon solishimiz sirupga. Limon solmasangiz ham bo'ladi, lekin solmasangiz mana sirup sovgandan keyin o'sha nimangizga botirganda chakchak bo'ladimi, churrak bo'ladimi, qaysi biriga bo'lsa ham sovgandan keyin shakar sifat bo'lib yana kristal holatiga kelib qoladi. Limon o'shani mayin bo'lib turishiga, qotib qolmasligiga xizmat qiladi. Ham mazasi ham xushbo'y bo'ladi. Past olovda qaynab turadi. Ungacha biz xamirimizni yoyishni boshlaymiz. Va tayyorlab olgan xamirimizni mana 3 ta kichkina zuvalaga bo'lib oldik. Buni endi yoyishni boshlaymiz. Siropimiz tayyor bo'lib, xamirimizni yoyishdan oldin mana yong'oq ishlatamiz. Bu bezak uchun. Buni hozir maydalab olamiz. Mana siroplarimiz chiroyli bo'lib qaynayapti. Tayyor bo'ldi. Endi bundan ham quyuq bo'lib ketsa juda ham qattiq quyon bo'lib qoladi. Buni endi past o'chirib qo'yamiz. Xamirimizni bismillahirrohmanirrohim deb yoyishni boshlaymiz. Ozgina un berib yoyamiz. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. 1.5-2 mm qalinligida, mana qalinligi metr. Mana xuddi shu qalinlikda yoyib oldik. Buni endi bir keyingilarni yoygunimizcha 10-15 minut yoyib qo'yamiz dasturxon ustiga. Ozgina qurib turadi. Xamirimizni yoyib olamiz. Yoyib bo'lgan xamirlarimizni endi buni chekalarini oddiy suv bilan suvlab chiqamiz. Yarimidan teng yarimi bo'ladigan bo'lsa, teng yarimini bo'lamizda, shundan buyog'iga bunaqasiga ozgina xo'llab chiqamiz. Bu tomoniga tegmaymiz. Endi esa mana shu shaklda o'rab chiqamiz. Hammasini birin-ketinlikda shunaqa o'rab chiqib olamiz. Endi arrali pichog'imiz bilan qiyalatib kesamiz. Mana shu shaklda kesamiz. Kesganlarimizni alohida mana chekiga qo'yib turamiz. Yopishib qolmasligi uchun. Hammasini shu shaklda kesib olamiz. Xohlasangiz pichoqda kessangiz ham bo'ladi. Pichoqda osonroq bo'ladi agar. Arrada kesinman desangiz, qiyalatib kesasiz faqat. Aha, shu shaklda qiyalatib kesasiz. Mana. Pichoqda ham juda zo'r chiqadi, dona-dona. Qozonimizga bismillahirrohmanirrohim deb yog'imizni quyib olamiz. 1 litrlar mo'ljallaymiz yog'imizni. Kesib olgan xamirlarimizni mana shunaqa dasturxon ustiga yoyib chiqamiz. Hozir yog'imiz qizib qoldi, uni qovurishni boshlaymiz keyin. Klyonkani o'zida bo'ladigan bo'lsa, klyonkaga yopishib qoladi, shuning uchun men ham bu yog'ini hammasini arra pichoqda emas, oddiy pichoqda kesdim. Qovurishimizni boshlab oldik. Bunaqa ochib olamizda xamirimizni. Shu shaklda buni yoqqa tashlaymiz. Bu xamirlarimizni ham mana shu shaklda ochib olamiz, yoqqa tashlaymiz.
qizarganlarini olaveramiz ikkinchi tomonini ham ag'darib. Mana bulari bo'ldi, olaveramiz. Mana churaklarimiz pishdi, endi buni siroplarga botirib olamiz. Har birini. Har birini yaxshilab quyuq sirop bo'ldi. Asal bo'lib qoldi. Har birini shunaqa siroplarga botiramiz. Hammasini mana shunaqa qilib siropga botirib olamiz. Mana churaklarimiz tayyor bo'ldi. Siroplarga botirib, endi bunga xohlagan bezagingizni berishingiz mumkin. Yong'oq maydalarini. Xohlasangiz bodom maydalash mumkin. Oq kunjut sochsangiz bo'ladi. Xohlasangiz magaz. Oq kunjutni qovurib sochsangiz ham bo'ladi. Juda ham mazali bo'ladi. Mana shu retsept asosida albatta tayyorlab ko'ringlar. Ham barakali bo'lib chiqadi. Buni hozirda sindirib ko'rsataman. Ichlari ham g'ovag-g'ovag bo'lib, juda ham zo'r chiqqan. Hammaga yoqimli ishtaha, xuddi shu retsept asosida tayyorlab ko'ringlar. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'linglar. Xayr. Ketkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar.